Ko'pchilik yurakda qandaydir muammoni aniq qilish maqsadida kardiolog ko'rigiga boradi va kardiologga borgan vaqtda qandaydir tekshiruvlardan o'tgandan keyin yuragingiz sog'lom deb, misol uchun, oddiy kardiogramma qilindi va kardiogrammaga qarab turib yuragingiz sog'lom deb bemorga vrach aytib tushuntiradi. Lekin nimaga yurakda muammo borligini aniq qilish maqsadida bemorlar kimga murojaat qilishni bilishmaydi. Bunga asosiy sabab organizmda nafaqat bir dona yurak mavjud. Organizmda ikkinchi yurak ham bor. Bu oyoqlar hisoblanadi. Ko'pchilik bu oyoqlarga e'tibor bermaydi. Kam harakatlik yoki qandaydir muammolar bo'lsa, yurakda qandaydir muammolar bor ekan deb ko'pchilik kardiologga boradi. Kardiolog esa faqat yurakning o'zi bilan shug'ullanadi va yuragingiz sog'lom deb, hech qanday muammo yo'q deb jo'natib yuboradi. Lekin aslida ikkinchi yurak bilan shug'ullanadigan bo'lsa, bu holatni aniq bartaraf etish imkoni mavjud bo'ladi. Bugungi mavzu aynan shu haqida. Ikkinchi yurak nima? Aynan shu oyoq bo'yicha oyoqdagi muammolar haqida bugungi videoda siz aniq ma'lumotlar olishingiz mumkin. Bugun aynan shu ikkinchi yurakdagi muammolarni to'liq bartaraf etish bo'yicha bugungi mehmonimiz ko'pchiligingiz biladigan Rahmatullayev Adhamjon akani mehmon qilib chaqirganmiz va bugungi videoda aynan shu ikkinchi yurak, ya'ni oyoq masalasidagi muammolarni to'liq bartaraf etish bo'yicha bugungi videoda aniq ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Adhamjon aka, assalomu alaykum yana bir bor. Qisqa qilib ikkinchi yurak haqida gaplashib o'tishimiz kerak. Man o'zimni fikrimni birinchi navbatda qisqa qilib aytib o'tishim shart, chunki kardiolog sifatida birinchi asosiy masala ikkinchi yurakdan oldin birinchi yurak haqida aniq ma'lumot bilish kerak. Qachon ikkinchi yurak, qachon birinchi yurak, ya'ni oyoqqa qachon murojaat qilinadi, qachon yurak bo'yicha aniq murojaat qilinishi kerak. Yurak umumiy yurak qon tomir sistemasini bitta katta truba deb tasavvur qiladigan bo'lsak, trubani boshida bir nasos bor. Bu nasos yurak deb ataladi. Truba juda ham uzun bo'ladi. Misol uchun, 5 litr qon oqishi uchun qon tomirlar juda ham uzun diametrga ega bo'lishi kerak. O'sha butun truba bo'ylab qonni harakati uchun yurak qanchadir qismga yordam bera oladi. Misol uchun, shu 8 metrli trubani qon bilan ta'minlash uchun 4 metrgacha yurak qanchadir qismiga yordam berishi mumkin. Lekin qolgan 4 metrini bu mushaklar asosiy masala. Mushaklar yaxshi ishlaydigan bo'lsa, yurak ham xuddi shunday ishi juda ham osonlashadi. Bugun aynan shu birinchi yurak o'sha yarmigacha qonni ta'minlab beradigan bo'lsa, ikkinchi yurakda qandaydir muammolar bo'ladigan bo'lsa, mushaklar bilan, ya'ni aynan shu oyoq mushaklari bilan ishlash kerak bo'ladi. Oyoq mushaklarida qachon va nima sababdan o'sha bo'shashishlar, aynan shu oyoq bilan bog'liq bo'lgan muammolar kelib chiqadi? Mushaklar qachon bo'shashib ketadi va qachon shishlar paydo bo'ladi? Shu haqida bir qisqa ma'lumotlarni bersangiz. Bo'ldi. Assalomu alaykum avvalambor. Taklif qilganingiz uchun katta rahmat. Xo'p, oyoq masalasiga keladigan bo'lsak, o'zi aslida insonni eng oxirgi qon tomirlari boradigan qismi bu oyoq hisoblanadi. Shunday. Birinchi bo'lib qon aylanishini buzilishini belgilaridan bittasi bu oyoqdagi muzlash. Mana oldingi mavzuyimiz shu bo'lgan, oyoqdagi muzlashlar haqida. Agar oyoqda muzlash bo'lsa, bu belgi qonni yaxshi yetib bormasligi bilan bog'liq hisoblanadi. Endi ko'pchilik o'ylaydiki, shu qon tomirimda tiqilish bor, shu sababdan oyog'imga qon yaxshi yetib bormayapti deb aytadi. Lekin aslida qon tomiri Doppler tekshiruvi qilganda u insonda qon tomirida muammo bo'lmaydi. Shunday. Biza o'zimizni nuqtai nazardan kineziologiya PDTR orqali tekshirganimizda u insonni oyoqlarini mushaklarida bo'shashishlik topamiz. Ya'ni mushaklar gipotonus holatda. O'zini normasida qisqarish, ishlash refleksi kam bo'lgani uchun u joyda qon aylanishi buziladi. Agar shu inson shu gipotonus holatida uzoq vaqt yursa, nafaqat mushaklari, u insonni suyagida ham muammolar boshlanadi. Chunki anatomiyadan ma'lum, suyaklarimizga aynan keladigan arteriya qon tomirlari yo'q. Chunki mushaklar orqali o'tadi qon tomirlar. Mayda Suyak qon paydasi orqali, mayda qon tomirlar orqali suyaklarimiz oziqlanadi. Endi mushagimizdagi boyagi bo'shashlik holati nafaqat yuragimizga, balki bo'g'imlarimizga, suyagimizga ham katta ta'sir bo'ladi. Suyakdagi osteoporozlar, suyak mo'rtlashishi, bo'g'imlarimizni yemirilishidan rivojlanishiga olib keladi. Shuning uchun biz mushaklarimizni tonusini judayam yaxshi asragan holatda ularni tekshirtirib, ularni tonusini tiklashga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Haqiqatdan ham man 100% qo'shilaman. Boya aytgan gapim davomini aytdingiz. Ya'ni 50% yurak qon tomirlarini qanchadir qismiga ishlab beradigan bo'lsa, qolgan, misol uchun, agar qaraydigan bo'lsak, yurak oyoqqacha qonni yetkazib berishi uchun qanchadir qismga yordam berishi mumkin. Oyoqqacha qon yetib bordi ham deylik. Lekin oyoqdan vena qon tomirlari orqali tepaga qarab, yana yurakka qarab qon oqib borishi kerak. Uning uchun mushaklar yaxshi ishlab berishi kerak bo'ladi. Mushak yaxshi ishlamaydigan bo'lsa, bu oyoqda shishlar paydo bo'lishi mumkin. Misol uchun, kimlardir shishlar bo'ladi. Ko'pchilik yurakdan deb o'ylaydi. Ko'pchilik gormondan deb o'ylaydi. Yana kimlardir o'ylaydi, buyrakda qanaqadir muammo bor deb o'ylaydi. Lekin aslida agar tekshirib qaraydigan bo'lsa, hech qanday tekshiruvlarda o'zgarishlar bo'lmaydi. Bunaqa holatda ko'pchilik e'tibor bermaydigan holatlardan biri bu oyoq mushaklari. Man bemorlarim o'zimga ham aytaman, Adhamjon aka, yurasizmi, harakat qilasizmi, bormi? Yo'q, mashinaga o'tiraman, ishga boraman, uyga kelaman, dam olaman, shunaqa narsa. Oyoq hattoki tepaga chiqmaydigan bemorlar ham bor. Misol uchun faqat o'tirib ishlaydi. To'g'ri. Yoki mashinada o'tiradi, yoki o'tirgan joyda ham xuddi shunday bitta joyda o'tirgan bo'lsa ham, ovqatlanayotgan bo'lsa ham stolda o'tiradi. To'g'ri. Harakat deyarli bo'lmaydi. Oyoqlar ishib ketib qolgan bo'ladi. E'tibor berib agar so'raydigan bo'lsa, oyoqda umuman harakat yo'q. Bunday bemorlarga siz nima tavsiya qila olasiz? O'zingizni mutaxassisligingiz bo'yicha. Bizga murojaat qilib keladi insonlar, oyoq og'rig'idan shikoyat qiladi. Faqatgina bo'g'im yemirilishi emas u yerda. U yerda oyoq shishlari bilan birga keladi. Endi bu holatda ular mendan oldin o'sha qon tomirlarini tekshirtirgan bo'ladi. Chunki birinchi taxmin qon tomirlarini to'lishi. Endi qon tomirda muammo chiqmagandan keyin kardiolog vrachlar maslahat beradi, nevrologik tomondan tekshirtiring. Shunday. Keyin bizga murojaat qilib kelishadi. Men tekshirsam ularni oyog'idagi mushaklar bo'shash holatda. Endi xalqimiz tushunmaydi, mushaklar qaysi mushaklar? Oyoq qismimizda bir nechta mushaklar birgalikda ishlaydi. Ularni alohida alohida maxsus manualni мышечное тестирование deymiz, mushaklar testi orqali aniqlasa bo'ladi. Qaysi mushakda bo'shashish bor? Ana shu mushaklarni bo'shashishini aniqlashimiz orqali bu yerdagi limfa suyuqligimizni deymiz. Misol oyog'imizni shishiga sabab limfa suyuqligini normal holatda orqaga qaytishini yo'qligi, ya'ni bir sabab. Limfalarimiz, ha, limfalarimizni tepa qismga qarab harakatlanadi, oyoqdan tepaga qarab harakatlanadi. Bu harakat juda ham qiyin bo'ladi. Ko'pchilik narsaga e'tibor bermaydi, chunki o'zidan o'zi поток bo'lmaydi. Ya'ni oqim tepadan, tasavvur qiling, pastdan tepaga qarab chiqquncha qancha kuch kerak bo'ladi. Shuning uchun oyoq yaxshi ishlashi kerak. Ana bu narsani harakatlantiradigan asosiy narsa bu mushak hisoblanadi. Chunki limfa yo'llari mushaklarimizni, ha, orasida joylashgan. To'ppa-to'g'ri. Mushaklarimiz harakatlanmagandan keyin o'z-o'zidan boyiga arteriyadan kelgan ozuqa moddalar limfadan отход orqali orqaga qayta olmasdan u joyda to'planish orqali shishlar paydo bo'ladi. Biz shuni ko'rsatganmizki, mushaklarni ishlatish orqali bir necha kunning ichida oyoq shishlari qaytganini ko'rganmiz. Bunday bemorlarga qanaqa qilib siz tomonlama yordam beriladi? Misol uchun oyoq shish bilan keldi bemor, limfatok buzilgan, limfostaz degan misol uchun Dopplerda shunaqa tekshiruv chiqdi, limfostaz xulosasi qo'yildi. Bemor sizga keldi, mushaklarni yaxshi ishlatish kerak. Alohida PTTR bo'yicha bu yo'nalish qanday bemorga yordam beradi? Oyog'ida muammosi bor, shishi bilan, o'sha limfostaz muammosi bilan kelgan bemorlarni tekshirib ko'ramiz. Ularda mushak muammolari aniqlanadi. Ya'ni mushakda bo'shashishlik. Test orqali ma'lum bo'ladi mushaklarni bo'shash holatida. Biz ularni tiklash uchun mushakka keladigan nerv qattiq qisilganini aniqlaymiz. Bu qisilishlarning asosiy sababi belda bo'lib chiqadi. Bel qismida ilgari og'riq bo'lgan bo'ladi, belda grijalarni o'tkazgan bo'ladi. Shu holatdan belga keladigan yuqori, misol uchun kuchli belni, oyoqni quvvatlantiruvchi nervlar qisilishi oqibatida oyoqda mushaklarni qisqarib yozilishi yaxshi bo'lmaydi va mushaklardagi qon aylanish va limfani tepaga qarab yurishi kamayib ketganda shish paydo bo'ladi. Agar siz o'zingiz ishlaydigan bo'lsangiz, necha kun ichida shu oyoqdagi shishlar, limfatok qanchadir muolajadan keyin yo'qotish mumkin bo'ladi? U massaj qilinadimi yoki boshqa terapiya, igloterapiya qilinadimi? Nimalar qilinadi shunaqa payt? Bizda eng asosiysi mushaklarni uyg'otuvchi reflekslar bilan ishlaymiz. Ya'ni nervniy reflekslar deymiz. O'sha reflekslar orqali mushakni qaysi holatda uyg'otish mumkin? Qisilishni qanday qilib ochish mumkin? O'shani aniqlab birinchi tashxis qo'yib, shu yo'nalish bo'yicha PDTR yo'nalishi, hozir yangi yo'nalish kirib kelgan, PDTR yo'nalishi, shu yo'nalish bo'yicha ishlaymiz dedi. Mushaklarni uyg'otamiz. Keyin qo'shimcha ravishda igloterapiya, fizioterapiya qilib, u joyda qon aylanishini yaxshilaymiz. Demak, asosan qo'l bilan ishlanadigan ish bu. Qo'l bilan nuqtalarga ta'sir qilish orqali nerv окончания lari deymiz, o'sha reflekslarga ta'sir qilish orqali ishlanadi. Bunaqa vaqtda stimulyatordan foydalaniladimi yo foydalanilmaydimi? Neyrostimulyatorlar bo'ladi, misol uchun, qo'shimcha электрический toklar beriladimi, qanaqadir narsalar bo'ladimi? Miya stimulyatorlarimiz qachon yaxshi ishlab beradi? Birinchi bo'lib insonni mushagi qisqarib yozilishi yaxshi bo'lgandan keyingina uni effekti zo'r bo'ladi. Bu keyingi qilinadigan protsedura. Keyingi qilinadigan protsedura. Elektroforez yoki boshqa. Miya stimulyator asosiysi o'sha mushakni qisqartirib yozishini ta'minlab beruvchi apparat. Bu apparatlarimizda endi katta kuchlanish bo'lmaydi, o'zingiz ham bilasiz. Oddiygina kichkina batareykada ishlaydi. Insonlarda bitta vahima bor, shuni qo'ysak menga zarar bermaydimi degan savol, ko'p berishadigan savol. Buni hech qanaqa zarari yo'q, chunki bunda katta kuchlanish yo'q. Buni oddiygina batareykadan keladigan tokni impulsga aylantirib, mushagimizni qisqartirib yozish vazifasiga ishlab beradi, xolos. Tushunarli. Hozir mana ikkinchi yurak haqida, ya'ni oyoq haqida, oyoq mushaklari haqida, tonus haqida gapirdik. Demak, biz diagnozni aniq qildik. Limfostaz diagnozi qo'yildi misol uchun. Bemor sizga keldi, davo chorasini oldi, yaxshi, bu bo'yicha hech qanday masala yo'q. Lekin ba'zi paytlarda qarshi ko'rsatmalar bo'lishi mumkin. Qaysi oyoq shishib kelgan bemor limfostaz kasalida siz ishlay olmaysiz, ya'ni qarshi ko'rsatma bo'ladi. Sizga misol uchun qaysi bemor kelsa, siz bu bemor bilan ishlolmasligingiz mumkin. Qachon bu qarshi ko'rsatma bo'lishi mumkin? Shu haqida qisqacha ma'lumot bersangiz. Eng birinchi qarshi ko'rsatma uzoq vaqtdan beri davom etgan limfostaz muammosi, ya'ni oyoqni juda yam kuchli ravishda shishib ketishi. Слоновость deydi, fil oyoqli deydi. Bir xilla o'sha limfostaz fil oyoqli bo'lib, katta bo'lib oyog'i shishib ketib qoladi. Bir xil. Bunaqa bemorlar bilan ishlab bo'lmaydi. Uni ishlab bo'lmaydi, chunki bularni уже tekshirishimiz ham qiyin bo'ladi. Mushaklardagi tonus juda yam низкий bo'ladi, ya'ni past bo'ladi. Endi mushaklardagi tonus past bo'lgandan keyin u bemor mushagini uyg'otish juda yam qiyin bo'ladi. Zo'rg'a yuradi unaqa bemorlar. Yurolmaydi ham bir xil. Yurolmaydi. Aravachada ham yuradi. Uni tekshirishimiz bu bemorga нагрузка beradi va ishimizni cho'zib yuboradi va effekt bermaydi. Effekt bo'lmaydi. Effekt bo'lmaydi. Asosan erta aniqlangan limfostaz bilan oyoq endi endi shisha boshlashi, oyoq kattalashishi bilan, demak, vrach ko'rigiga bordi. Vrach agar doppler qilib ko'radigan bo'lsa, yurak hammasi toza, qon tomirda toza, faqat limfada отток bor, buzilgan deydigan bo'lsa, sizga murojaat qiladigan bo'lsa, bu holat to'liq bartaraf etishi mumkin. Ko'pchilik noto'g'ri tushunadi. Oyoq shishyapti ekan deb oyoqda shishlarni to'liq yo'qotish maqsadida ham мочегон dorilarni, peshob haydovchi dorilar iste'mol qilishadi. Peshob haydovchi dorilar vaqtinchalik ishlab berishi mumkin limfostazda, lekin to'liq emas. Chunki staz bor. Oyoq mushaklarida baribir gipotonus bor. To'g'ri. Bunaqa bemorlar bilan qanchadir muddat, misol uchun, мочегон dorilar effekt berishi mumkin. Bu vaqtinchalik jarayon. И мочегон dorilar to'xtatgandan keyin bir oydan keyin, misol uchun, yana shishib ketishi mumkin. Yoki haddan tashqari ko'p мочегон dorilar, misol uchun, peshob haydovchi dorilarni iste'mol qilib boradigan bo'lsa, bitta katta minusi bor. Peshob haydovchi aynan shu петлевой diuretiklarga taalluqli furosemid, torasemid dorilar bo'ladi. Bu dorilarni uzoq muddat iste'mol qilib borilishi безбелковый отек, ya'ni o'sha oqsilsiz shishlarga sabab bo'lishi mumkin. Oyoqda shishi bor insonlar uzoq muddat мочегон dorilar ichishi mumkin emas. Aynan shu oyoqdagi mushaklarni to'g'irlashi bilan siz yordamingizda bu holatni bartaraf etib, boshqa bu muammoga qaytmaslik mumkin bo'ladi, demak, shundaymi? Muammoni ildizini olish muhim rol o'ynaydi. Agar мочегон ni ichsa, to'g'ri, shishni kamaytiradi, lekin shu shishdan nimadan kelib chiqayotgani muhim rol o'ynaydi. Bu demak limfostaz. Bizani xalqimiz ko'proq o'sha simptomlar bilan kurashishadi. Eng aslida shu boyagi ildizini topib nafaqat aniqlash. Nafaqat, o'z gapingizni bo'ldim, nafaqat xalqimiz, bu yerda endi asosan ko'p vrachlar ham xuddi shunday. Raqamlar davolaydigan vrachlar bo'ladi, ba'zi insonlar bo'ladi, vrach gapiga misol uchun e'tibor bermaydigan insonlar bo'ladi, o'zi bilgandek qiladigan insonlar bo'ladi. Bu holatlar ham ko'p uchrab turadi. И har xil vrachga murojaat qilib, effektsiz qolib ketadigan bemorlar ham mavjud. Bu bunaqa holatga juda ham ko'p duch kelganmiz va hozirgi holat bo'yicha bir aniq natija olish ham qiyin bo'ladi. Agar siz oldingizga xuddi shunday, misol uchun, bemor kelib, to'liq kurs oladigan bo'lsa, necha kun ichida limfostaz oyoq gipotonusini to'liq yo'qotish mumkin bo'ladi? Rivojlangan kasallikka qarab. Eng avvalo, agar yengil bosqichi bo'lsa, 4-5 kun, 6 kun davomida ishlaymiz-da, 6 kun davomida уже shishlar sekin sekin qaytishni boshlaydi. Kuzatishimizda bu narsani kuzatgan. To'liq gipotonus uchun qancha, misol uchun, 6 kun birinchi kurs? Birinchi kurs 6 kun bo'ladi. Birinchi kurs bo'ldi. A keyingi kurslar qanaqa bo'ladi? Keyin u insonga maxsus mashq buyuramiz, keyin vitaminlar tavsiya qilishimiz mumkin, chunki albatta vitamin yetishmovchilik bo'ladi. Vitamin tavsiya qilib, mashq buyuramiz. Quvvatga keltirgan mushaklarni ishlatish orqali limfa sekin sekin o'tdan sizib chiqib ketib, oyoqdagi shishlar kamayishni boshlaydi. Tushunarli. Chunki bu davomiy jarayon. O'zi bu holatga kelish uchun ham tez kelmagan bo'ladi, katta срок da kelgan bo'ladi. Hatto o'sha срок ni uchdan yo to'rtdan bir vaqti ketadi bundan qutulish uchun. Tushunarli. Agar sizda ham xuddi shunday oyoqda shishlar bilan muammo bo'ladigan bo'lsa, ya'ni ikkinchi yuragingizda qandaydir muammolar bo'ladigan bo'lsa, kardiologga emas, bu holatda albatta alohida mutaxassis, pediatr mutaxassisi bo'yicha Adhamjon akaga murojaat qilishingiz mumkin. Pastda raqamlar qoldiriladi, bemalol savol javob qilishingiz mumkin. Savollar bo'lsa, albatta shu nomerlar orqali javobingizni olasiz.